Kuniga bemalol bir pochka topadigan biznesda oldiga yetib kelganmiz. Eng qiziqarli joyi sizdan obed so'ramaydi, ovqat qildirmaysiz, yemlar bermaysiz, boshingizni ortmaysiz. Faqat yog'lab qo'ysangiz bo'ldi. Eng qiziqarli joyi oyiga bemalol ash bitgan pulingizni yana ham foydasi bilan chiqarib olsangiz bo'lar ekan. 1 oy, 2 oy, uzog'i 3 oyga qolmasdan tikkan pulingizni qaytarib olalar ekansiz. Akalar, bu qanaqa biznes deganlarga Apolavkalar biznesiga yetib kelganmiz. Bular eng qiziqarli joyi hozirgi kunda bu uje trenddan tushyapti ekan. Nimaga deysizlarmi? Mana sizlarga Legoli apparat. Xohlasanlaring 1,5 metr, xohlasanlaring 1 metr, xohlasanlaring 5 metr qilib cho'zib ketaverar ekansizlar. U xohlaganlaringcha qilib olsalaring bo'laverar ekan. Ya'ni qayerdandir zakaz tushib qoldi. Sizga 1,5 metr qurib bersa, mana 1,5 metr bitta apparatni olib boryapsiz. Agar 1,5 metrlik siz 1,5 metrlik qurib beraverar ekan. Gazini bos. Abdulla akamiz oldiga yetib kelganmiz. Aka, hozirgi kunda mana shu Legolarni Ramazon oyiga bonus qildim deyapsiz. Bonus qildik aka. Endi aka qarang, bitta jonini bitta narsani aytib o'ting. Bu 1,5 metr standart bo'ladi bu. Xo'p, ha. Buni xohlagancha qo'shsa bo'laveradi. Ya'ni Lego variant bu. Buni aka 7 xil funksiyada ishlaydi. Xohlasa 40 ga 40, xohlasa 30 ga 30, 50 ga 40, 30 ga 40. Regular kolonna burchak xohlagan razmeriga solib ishlataveradi. Xohlagancha. Ha, xohlagancha ishlataveradi. Buni bonus qildik aka. Buni 8 million 200, 8,5 milliongacha sotilib turadi. Sotilayotgan paytida eshitganman. 8 lik 7 million 700 mingga bonus arava qildik aka. Hozir Ramazon oyiga faqat. Aksiyamiz 1 oyga davom etadi. Akalar qaylar 7 million 700 ming, ya'ni 7 o'zdan 500 ming so'm yutadi. Xo'p, endi qarang, o'sha 8,5 millionga nechi dona keladi? Buni odamlar qiziqarli-da, bittasimi? 18 metr. Ikkita burchak bo'ladi, o'pish 20 metr bo'ladi. 2 metrligidan 8 ta bo'ladi, 1,5 dan 8 ta, 1 dan 8 ta bo'ladi aka. Ha. Demak, 18 metr bo'ladi. 18 metr bo'ladi. Burchak deganda mana bu burchaklar bo'ladi. Qaranglar, qiynalmaysizlar. Endi bu obrazesga ko'rsatamiz. Mana bu zavodskiy burchaklari bo'ladi. Bundan ham qilib beraverasizmi shunaqa Lego mabodo? Lego variant qilib beraveramiz buni ham, ha. Buni ham, ha? 7 xil funksiyada ishlaydigan qilib beraveramiz buni. Mana shuni ham. Bu sal arzonroqmi bular? Bu arzonroq chiqadi aka. Qanchadan bo'ladi misol? 6,5 million chiqadi aka. 6,5 million. Undan ham kelishtirib beramiz. Uni ham kelishtirib berasiz, gazini bosdan desa. Xo'p, endi qarang, bu 1,5 metrligi, bu ham zavodskiy 18 metr bo'ladimi? Bu ham 18 metr bo'ladi. Jinde buni funksiyasi boshqacharoq bo'ladi. Buni 2 metrligidan 14 ta bo'ladi, 1,5 dan 4 ta, 1 dan 2 ta bo'ladi, 2 ta burchagi bo'ladi. Xo'p, uni shunaqa bo'ladi, 2 ta burchagi bo'ladi. Xo'p, mana uchun mana 1 metrligi, mana trenddagi. 1 metrligi ham bir xil bo'ladi. Bu 9,5 million so'm chiqadi. Ha, bu listi ko'proq uchun, list ko'p ketgan uchun bunisi 9,5 million so'm chiqadi. Xo'p, aka, buni qarang, aytayotganlarimiz ichiga nimalar qo'shmaylar? Faqat shu apparatga o'zimi yo mishalkalari ham bo'ladimi? Buni bonuslariga aka, buni ichida o'qlari, o'qidish, syomnik, ключ, bolgayka hamma narsasi qo'shib beriladi. Shunday olib borib yog'lab ishlatsa bo'ldi. Buni, ha, hammasini. Qarang, demoqchimanki, haligi mishalkasiga qo'shib beriladi yo u yo'q, uni qo'shib berilmaydi. Отдельно sotiladi u mishalka. Mishalkasi отдельный, aravachasi отдельный. Mishalkamiz hozir tugab qoldi. Alyumin motor, uni ham o'zimiz chiqaramiz. Alyumin motor 3 million 550 ming so'm, biz motori 3 million 700 ming so'm chiqadi. Ha, hozirgi kundagi narxi. Hozirgi kundagi narxi. Xo'p, endi unga keling, o'sha bir boshdan aytib o'tyapmiz. Qaranglar, akalar, qo'limizdan kelgancha bir boshdan aytib o'tamiz. Bu yerda aravachalari ham bor ekan. Aravachalar men ko'rishim bo'yicha 2 xil turibdi. 3 xil aka bu yerda. 3 xilmi? Qanaqa aravacha? Necha puldan? Xo'p, molamiz bor 450 ming so'm. Bunisi bor 430 ming so'm. Chekkada. Bunisi bor 400 ming so'm. 400 ming so'm baloni kichikroqligi uchun, ha? Shunaqa. Skuter balon deydi, o'shani hisobiga 400 ming chiqadi. O'shani hisobiga sal arzonroq bo'ladi. Keyin 2 g'ildiraylikchi, kimdir 2 g'ildiraylik so'rab qolsa-chi. 2 g'ildiraylik aka 700 sotilyapti. Siz obunachilaringizga 680 dan qilib beraveramiz. 680 ming so'mdan qilib beriladi buni, xudo xolasa. 700 sotilyapti. Aka, mana shu aytayotgan narsalarimiz dastavkasi qatlargacha, dastavkasi kelishidan qanaqa bo'ladi? Dastavkasi kelishilgan holatda bo'ladi. Bemalol bular surishtir so'z internetda ko'rish so'z hammada hali har xil qo'yishyapti. Shu hisobiga bu hozir bonuska aravasi ham bor. Bu deyarli hammadan arzon chiqadi bu aka. Ha, o'shani hisobiga. Chunki u hech kimda ustuvaga kestirmaymiz. Biz o'zimiz lazer lista giplamiz bor. Lazerda qilingan. Yaxshi ahamiyat berasizlar. Mana burchaklari ham gipga lista qilingan. Ya'ni ruchnoy qilib nima bo'linmaydi. O'shaning choki mana quyilgandan keyin silliq tekis chiqadi. Shunga ahamiyat berasiz. Asosiy joyi shu. Eng trenddagi mana shu bo'lyapti ekan. Aka, dom chakamlaringizga, dom quradigan akalarga mana andaqalari ham, qovurg'alari ham, ha. Stoykalarimiz 40 ga 40 kolonna regelga ham ishlatishaveradi. Asosan bular domga qilib beramiz. Buning narxi 3 metrligi 3 million so'm chiqadi.
buni razmeriga ham e'tibor berishadi mana. Zazori ancha kichkinali domlarda vibrator bilan qo'yadi-yu. O'sha hisobiga bel berib yormaydi bu hech qachon. O'shaning uchun Zazori ham kichkina buni. Ya'ni oralig'ini kichkina qilgansizlar mana. 25, 26 ga qo'ygansizlar. Xo'p, aka bu 3 million so'mdan bu. 3 million so'm yana ham kelishtirib beraveramiz. Ko'proq olsa, ko'proq olib beramiz. Domchilar chiqishsa, yana ham kelishtirib beramiz. Qaranglar, buni xohlaganlarincha qilib berishaverar ekan. Endi xohlasa finskiy faleni ham qilib beraveramiz buni. Bundan tashqari qilib beraveramiz. Gap yo'q. Aka endi asosiy yana bittasi manuchi mana bu necha metrligi buni haligi. Yo, hozirgina faqat bu tikka holatda Legoni 60 lik tikka holati bu, ha. Ha. Burandaqa aslan ular vohali akalarimiz olishyapti, hali basseyn qurgani ham juda bir o'ng kelib qoldi ularga. Ya'ni mana shu tikka holatda ham quraverar ekan, xohlasa yotib olsa ham bo'laverar ekan. Xohlasa yoki yotqizib qo'yaveradi. Zo'r ekan, hamma taraflama zo'r ekan. Xohlasa bundaqa ham bo'ladi, 50 40 40 kolonna ham bo'ladi aka. Ha, demak, xohlagan razmeringizdan bo'lib beraverasiz, qilib beraverasiz. Endi qarang, sizlarda ochirit ekan, uni tayyor teriliq turibdi. Necha kunda bitadi, misol zakaz bersalar, necha kunda olib ketadi, misol. 3 kunda deylik. 3 kunda, 3 kun uzog'i 5 kun. Uzog'i 5 kun. Uzog'i 5 kun. Sababi ularda ochirit bo'lib qolyaptiga optim berayotganlari uchun. Ana shuni ham hisobga olib qo'ysizlar mana. Xohlaganlaringdan xohlaganlaringcha razmer qilib beraveradilar. Mana uglovoylar mana bu yerda bor ekan-ku, biz nariyoqqa borib yurgan ekanmiz. To'g'risi ko'rmabmiz. Aka, bularni aytyapmiz, mana boltgaykalar bormi? Shuni ham. Hamma narsasi ichida aka. Boltgayka, siyomnik, ko'rsatishlar bormi? Mana aka. Ha, mana. Mana shular qo'shib beriladi, ichida bo'ladi, mana shular. O'qidishlarini ham o'zimiz kesganmiz, lazerda mana udobniy qilib, заводской qilib, o'qidish, boltgayka, kulishlari bo'ladi ichida. Ha. Xullas, hamma yo'q bu xudo xolasa. Mana bunaqalar qo'shib beriladi. Endi bu videodalik uchun bir chekka qo'yib qo'yganlar, shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Xullas, apparatga sohasida mana nimaki zarur bo'lsa qilib berishaveradi. Faqat 3 kun bilan 5 kunning ichida bitar ekan, shuni ham ahamiyatga olib, ertaroq zakaz bersalar yana yaxshi bo'ladi. Hozirgi mana stoykalarimiz mana, stoykalar bor. Hozirgi. Ya'ni undan keyin manaqa aralashtiradi xonimiz. Loy mishalkamiz qancha bu? Bu 540 ming so'm aka. Xo'p, bu nechi bu? Bu 120 ga 2 lik standarti bu. Standarti, ha. Eng hada bo'lsa. Va undan keyin manaqa lesalar bor ekan. Lesalar nechi puldan aka? Lesalarimiz aka 107 plisavoy. Paddollarni anaqalar tirnoqlariga ham e'tibor berishadi. 6 lik bu. Otib olsa ham hech narsa qilmaydi. Arendator akalarimiz uchun. Buni 620 ming so'm qilib beramiz aka. Uzr gaplarni bo'laman. Qalin ekan qattiq. Va shu dahshatdan. Nechi pul dedingiz? 620 ming so'm qilib. Qani o'shanda qarang, mana shu bitta, ikkita, keyin mana bunaqa oyog'idan nechta bo'ladi paddonchasida? Paddonidan bittaga bitta qo'shib beriladi. Ha, bittaga bitta qo'shib beriladi. Qo'shimcha yana ikkitalik qilib olsa bo'laveradimi mabodo? Ha, qo'shib отдельно ham sotilaveradi. Unisi отдельныйsi nechi pul misol? Kimdir qilsa 180 ming so'm qilib beriladi. 180 ming so'm. Ha. Endi qarang, bular hozir dastlabki yo'q deyapsiz umuman. Shunaqa. Dastlabki yo'q. Ya'ni bitta narsamiz qolib ketyapti. Yuning anetda mabodo kimlardir zina xohlasa, zinani chotki chiroyli chiqsin desa, mana zina ham bor. Bu nechi pul aka bu? Zina 2 million 200 ming so'm aka, 7 ta pog'onali bu. Ha, bu standarti bu. Standarti bu. Agar kimdir mashinaga bunaqa qilib yasab bersa, yasab beraverasiz. Kichkinasini ham qilib berilaveradi. Ha, kichkinasi 1 million, buni 8 taligi bor. U 2 million 700 ming so'm chiqadi. Ha. Monosiga ham e'tibor berishadi. Monosini tekkasini 90 gradusga bukib qo'yilgan, devor kelib qolsa, zina bor paytda bir tarafini olib tashlab, pult bilan qotirib bir tarafi ishlamasa, shunday olib tashlab ham quruq quyib yuborishaveradi. Ha, o'zi bilan qotirib qo'yib, moni olib qo'yib qilsa ham bo'laveradi. Ha, devorga to'g'ri kelsa ham. Zo'r akalar, mana xohlasan ham bundan bor ekan, xohlasan ham appalatkalar bor. Xohlagan razmerlaring bor ekan. Menga eng yoqqani to'g'risi mana legolar yoqdi. Mana qaranglar, mana uni tikka holatda ham qo'yaverar ekansizlar. Xohlasan ham yotkizilgan holatda ham qo'yaverar ekansiz. Umuman muammo bo'lmas ekan. Xohlasan ham mana ikkitasini mana bunaqadan 1 metrlikdan ikkita qilsang, o'zi 2 metr bo'lar ekan. 120 likdan qilsang 240 bo'lar ekan. Zo'ri 1,5 dan ikkita qilsa, uni 3 metr bo'lar ekan-da. Dahshat ekan, akalar. Xullas, qo'limizdan kelgancha qisqa bo'lsa ma'lumot berdik. Endi yana bitta narsa, qarang, masalan, apparatkani olsa, videoda boshida pochka foyda qiladi dedik. Necha oyda chiqarib olsa bo'ladi? Arendatorlar hozir siz aytdingiz, ulgurmayapman aka, o'zi arendatorlarni olib ketyapti deyapti. Arendatorlar olib ketishyapti. Yaxshi harakat qilsa 2 oyda chiqarib oladi, siz boshlanda. Xudo xolasa keyin nimani ham faqat bu Legoni aytdik aka. Qanaqa turda appalovka bo'lishidan qat'iy nazar bizda 60 lik, 76 lik, 80 ligi ham bor-da. Bulardagi
3 xili bor. Hop. Qanaqasidan bo'lishidan qat'iy nazar bemalol surishtirishaveradi, arzon qilib, Ha. bonuslari va liboy polovkaga qiziq emas. Ha, qilib berasiz. Ichida qilib beraveramiz. Faqat Legoga emas. Ha, Legoga hammasiga demoqchiman. Ha, qolganiga hammasiga bonus ham qilib berilaveradi, ha. Ha, xudo xolasa va Xudo eng xolasa. qiziqarli joyi xohlaganicha o'sha 40, 60, 80 bor doimiy. 20 metrlikdan 1 metrgacha bo'ladi, xudo xolasa. Ha, 20 Uzilib metrlikdan qolmaydi. 1 metrgacha qilib beradilar doimiy ravishda. Ertaroq zakaz bersalaring yana ham o'zingizga foyda bo'ladi. Akalar, bu hazil huzul bas. Buni yana bitta joyda videoda boshlatganmiz. Mana shuni jini yog'lab qo'ysalaring bo'ldi, turaveradi. Mana usti yopiq joyga qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi. Klient kelib o'zi yuklab, o'zi olib ketadi ustalar. Boshingizni ham og'ritmaysiz, sanab olasiz, pul sanab olasiz. Bo'ldi. Eng qiziqarli joy yana bitta narsani aytib qo'yaylik. Buni olib ketishganda kerak bo'lsa, bir oyga olib ketishadi. Ya'ni 1 kun, 2 kunga emas, shunga ahamiyat berasizlar. Bir oy o'zi siz pulingizni qilib, soqqiz sanab yotaverasiz. Bundan ko'paytirish kerak. Akalar, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Albatta, gazini bosdan oldim sizlar, xudo xolasa kelishtirib beradigan xonasi bor. Akalar, yoqqan bo'lsa, like, kommentariy yozib ketishingizdan tushmasin. Biz to'g'ri tushuntirib beraldikmi va kommentariyada o'z izohlarini yozib ketinglar. Nimasini tushuntirib berolmagan bo'lsa, yozib qo'ysalaring, javob beraveradi. Ekrandagi raqamlarda bemalol telefon qilib, xohlagan savollarga javob olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz Farg'onani Buvaydasidan video qildik sizlarga.